Bitcoin dunyoning eng mashhur kriptovalyutasidir. Butun dunyo valyutaning yangi avlodi, internetda keng tarqalib ulgurgan va narxi tezlik bilan oshib borayotgan Bitcoin haqida gapirmoqda. Ba'zilar uni kelajak puli deb atashyapti. Uning yaratuvchisi yoki yaratuvchilari taxallus ortida yashirilgan. Demak, assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun Usfakt sizga Bitcoinlar, blockchainlar va mining haqida bo'lgan ma'lumotlarni to'plab, sizlar uchun biz uni eng sodda tilda tushuntirishga bel bog'ladik. O'ylaymizki, videorolikimiz orqali siz Bitcoin haqida ko'p narsalar bilib olasiz. Qali bo'lmasam, boshladik. Agar siz 2010-yilda bir Bitcoinni 0.103 dollar kursi bo'yicha 100 dollarga Bitcoin sotib olganingizda, bugungi kunga kelib uning qiymati 570 million dollardan oshgan bo'lar edi. Bitcoin o'zi nima va u qanday paydo bo'ldi? Sodda qilib aytganda Bitcoin, BTC, BTS, BitTok va boshqa bir qancha atamalar markazlashmagan raqamli valyutaning yangi ko'rinishidir. Bu virtual valyuta internet tarmog'ida yaralib, barcha bitimlar faqat internet orqali amalga oshiriladi. U hech bir bank tomonidan nazorat qilinmaydi. Uning hech qanday qog'ozli pullari yo'q. Bu valyutani emissiya qilish, ya'ni shu pullarni yaratish uchun matematik algoritmlarni hisoblash orqali maxsus dastur yordamida butun dunyodagi millionlab kompyuterlarning ishi bilan sodir bo'ladi. Bu esa Bitcoinning mohiyatidir. Ba'zi kishilar Bitcoinning paydo bo'lishi jahon moliyaviy tizimidagi inqilob deb ta'kidlashmoqda. Barcha fikr pul va uning atrofida ekan, keling avvalo pul va uning turlari haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Pul biror bir mamlakatning yoki kelishuv asosida bir necha davlatlarning tovar va xizmatlar oldi sotdi uchun umumiy ekvivalent sifatida qabul qilinadigan valyuta bo'lib, u qog'oz, metal yoki elektron ko'rinishda bugungi kun iqtisodiyotda amal qiladi. Valyutaning eng muhim jihatlaridan biri unda emissiya qiluvchi, ya'ni pul chiqaruvchi biror bir muassasa, misol uchun O'zbekistonda bu Markaziy bank tomonidan belgilanadi va tegishli qonunga muvofiq to'lovlarda belgilangan hududlarda o'z qiymatida qabul qilinishi qat'iy belgilanadi. Bugungi kundagi pullar fiat pullar, ya'ni nominal qiymati real qiymatidan katta farq qiladigan pullar hisoblanib, ularni muomalaga chiqarish uchun sarflanadigan xarajatlar odatda pul ustida ko'rsatilgan qiymatdan ancha arzon bo'ladi. Masalan uchun AQShda 100 dollarlik kupyurani chiqarish uchun 14 sentlik xarajat ketadi. Yarim asr oldin pullarning qiymati oltin bilan ta'minlangan bo'lsa, bugungi kunga kelib ular mamlakatda yaratilgan mahsulot va xizmatlarning umumiy yig'indisi, ya'ni VVPsi bilan ta'minlanishi belgilangan. Biroq naqdsiz pullar bilan amalga oshiriladigan har bir tranzaksiya, pul o'tkazish amaliyotlari bevosita biror bir moliyaviy muassasa orqali amalga oshirilishi yo'lga qo'yilgan. Bunda o'ziga xos nazorat yo'lga qo'yilgan bo'lib, xavfsizlik va ko'rsatilgan xizmatlar uchun moliyaviy vositachilar, banklar, birjalar va boshqalar komission haq olib qolishi belgilangan. To'g'ri, naqd pul bilan hech qanday haq to'lamasdan to'g'ridan-to'g'ri to'lovlarni amalga oshirish mumkin. Biroq bu yirik bitimlarda va uzoqdagi hamkorlar bilan amalga oshiriladigan to'lovlar uchun juda noqulay hisoblanadi. Ustiga ustak naqd pullarning qalbaki bo'lib chiqish xavfi ham mavjud. Ana это. Точно настоящее. Да, только на другую сторону не переворачивай. Ananaviy to'lov instrumentlari bo'lmish, mamlakatlar valyutasi bilan bo'ladigan internet tarmog'i orqali mamlakatlararo to'lovlarda bir qancha o'ziga xos muammolari mavjud. Bular: to'lovni amalga oshirishda albatta banklar tomonidan belgilangan yuqori komission haqni to'lash, tomonlarning to'liq rekvizitlari o'zaro oldi-sotdi qilayotgan shaxslardan tashqari albatta uchinchi tomonga ma'lum bo'lishi, to'lovlarni markazlashgan holda qaysidir tashkilotlar tomonidan boshqarilishi, ayrim hollarda to'lovlarni amalga oshirilgach bekor qilish mumkinligi. Yuqorida keltirilgan barcha kamchiliklarni yecha oladigan bir tizim sifatida ilk kriptovalyutalar Bitcoin vujudga keldi. Bitcoin kriptovalyutasi bu ishonchga emas, balki kriptografik kodlash tizimiga asoslangan. O'zaro hech qanday vositachilarsiz, bank yoki boshqa moliyaviy instrumentlarsiz to'lovlarni bevosita ishtirokchilar orasida amalga oshirilishini ta'minlovchi to'lov tizimi valyutasidir. Bitcoinni hozirda ko'pchilik yevro yoki dollar bilan taqqoslashadi, lekin Bitcoin nima ekanligini biladigan odamlar uning xususiyatlarini oltin yoki kumushga tenglashtiradilar. Buning sababi Bitcoinning xossalari qimmatli metallarning xususiyatiga juda o'xshashdir. Uning narxi Bitcoinlarni topish asta-sekin kamayishiga bog'liqdir.
Bitcoin protokoli va dasturiy ta'minotining birinchi ko'rinishi 2009-yil 3-yanvarda o'zini Satoshi Nakamoto deb nomlangan bir yoki bir necha shaxslar tomonidan yaratilgan. Biroq uning ishlash tizimi va o'ziga xos jihatlari haqida dastlabki maqola Satoshi Nakamoto muallifligida Bitcoin elektron to'lovlarga teng raqamli tizim sarlavhasi bilan 2008-yil 31-oktyabrda chop etilgan. Satoshining g'oyasi hech qanday markaziy hokimiyatsiz, elektron shaklda eng kam xarajatlar bilan pulni muomala qilish edi. Ushbu Bitcoinni soxta qilish, uni takrorlash yoki taqiqlash mumkin emas. Satoshi Nakamoto ismi ortida turgan kishi yoki bir guruh insonlarning kim ekanligini aniqlash uchun olib borilgan barcha harakatlar soya ketgani bois, bugungi kunga kelib shu buyuk Bitcoinning haqiqiy yaratuvchisi kim ekanligi noma'lum hisoblanadi. Hozirda uning sharafiga valyutaning eng kichik qismi Satoshi deb nomlanuvchi atamasi berilgan. Bitcoinning o'ziga xos jihatlari: markazlashmagan tizim. Bunda har bir ishtirokchi teng huquq va imkoniyatlarga ega. Hisob-kitoblarning to'liq shaffofligi: har bir ishtirokchi barcha tranzaksiyalarni ko'rishi mumkin. Nazoratning yo'qligi: hech bir davlat yoki tashkilot tizim ichidagi operatsiyalarni nazorat qila olmaydi. Sirlik: tizim ishtirokchilar haqidagi ma'lumotlarni tasdiqlashni so'ramaydi. Tangalarni emissiya qilish cheklangan. Jami bo'lib 21 million BTS Bitcoin tangasi chiqariladi. Inflyatsiyaga uchramaydi. Qiymati talab va taklifga qarab o'zgaradi. Bitcoin va u bilan bog'liq operatsiyalar amalga oshirilish uchun faqatgina internet tarmog'iga ulangan ishtirokchilarning mavjud bo'lishi kifoya. Hozirda Bitcoinlarga tovarlar va xizmatlarga nafaqat internet tarmog'ida, balki haqiqiy dunyoda ham to'lash mumkin. Misol uchun Yevropa va AQShda ayrim kafelar va do'konlar Bitcoinda pul to'lashga imkon beradi. Bunday do'konlar, restoranlar, muassasalar kun sayin ortib bormoqda. Har yili 22 may kuni barcha Bitcoin egalari Bitcoin Pizza kuni, Bitcoin Pizza Day'ni nishonlashadi. Aynan shu kuni 2010-yilda chexiyalik Lazlo Henish Bitcoinga dastlabki haqiqiy savdoni amalga oshirgan ekan. U o'z dasturchi o'rtog'iga 10 000 Bitcoin o'tkazib bergan va o'rtog'i o'z navbatida Papa John's restoranidan 2 pizza buyurtma qilgan ekan. O'sha vaqtda 1 Bitcoin 0.103 AQSh dollariga teng bo'lgan va 2 pizzaning jami qiymati 30 dollar bo'lgan. Taqdirni qarangki, bugungi kunda 1 Bitcoinning narxi 17 000 dollardan oshmoqda. Abi, 2 pizza puli 170 million bo'pti. Bitcoinlar qayerdan olinadi? Aytib o'tganimizdek, ushbu valyutani hech qanday markaziy bank yoki boshqa bir muassasa tomonidan chiqarilmaydi, hamda ularning qoidalari bo'yicha ishlamaydi. Banklar davlat muammolarini yoki qarzini qoplash uchun xohlagan paytda yangi pullarni pechat qilib, valyutalarini devalvatsiya qilishadi. Bitcoinlar emissiyasi esa aksincha, har kim har qanday vaqtda yangi Bitcoin tangalarini chiqarishi mumkin. Lekin ishtirokchilar soni qancha ko'paygani sari Bitcoin tangalarini yaratish ham shuncha qiyinlashib boraveradi. Buni ishtirokchilar xuddi oltin qazib olgani singari mining qilish deb nomlashadi. Ular kompyuterlarning kuchi orqali matematik algoritmlarni hisoblash natijasida tangalarni yig'ishadi. Bugungi kunga kelib, mining qilish uchun butun boshli zavodlar binolardan foydalangan holda doimiy ravishda ishlab turuvchi yirik serverlardan iborat o'ziga xos mining fermalari yaratilgan. Bitcoinning asoschisi Satoshi Nakamoto kriptovalyutaning dastlabki bosqichida 1 million Bitcoin mining qilgan ekan. Bugungi kurs bo'yicha bu 17 milliard dollardan oshiqroq degani. Biroq hozir buni umuman takrorlab bo'lmaydi. Bitcoin tizimida murakkablik darajasi o'rnatilgan. Taxminan har 2 haftada murakkablik darajasi yangi bloklarni yaratish tezligini saqlab qolish uchun avtomatik ravishda qayta hisoblab chiqiladi. Agar ishchilar bloklarni tezroq shakllantirsalar, unda murakkablik kuchayadi va kerakli qiymatni topish qiyinlashadi. Bu murakkablikning oshib borayotgani hamda Bitcoinlar maksimal soni chegaralanganligi Bitcoinning narxi ko'tarilishiga turtki bo'lib, bugungi kunda bozorda 1 Bitcoin uchun taxminan 17 000 dollar berilmoqda. 2017-yil aprelda bu 1 000 dollarni tashkil etgan edi. Hozirgi vaqtda 15 milliondan ortiq Bitcoinlar muomalada bor. 2045-yilga kelib bu ko'rsatkich maksimal 21 millionga yetadi. Bundan keyin Bitcoinlarni yaratish, ya'ni mining qilish to'xtaydi.
Bugun dunyodagi yetakchi birjalar va yirik banklar ham Bitcoinning oldi-sotdisini trading tizimida yo'lga qo'yishlariga to'g'ri kelmoqda. Garchi kriptovalyutaning gurkirab rivojlanishi butun jahon moliyaviy iqtisodiy tizimiga katta ta'sir qilgan holda, mavjud bo'lgan tizimni yo'q bo'lib ketishiga sabab bo'lishi mumkin bo'lsa ham, ayni paytda katta daromad ko'rish istagida bo'lgan investorlar Bitcoinlarning rivojlanishidan manfaatdor bo'lishmoqda. Shuningdek, Bitcoin tangalarini gurkirab rivojlanishidan eng katta manfaat ko'ruvchi insonlar bu yashirin iqtisodiyotda faoliyat yurituvchi investorlardir. Aynan shuning uchun ham hozirda bir necha iqtisodiy rivojlangan davlatlar Bitcoin orqali turli noqonuniy va jinoiy faoliyatlarning rivojlanib ketishini oldini olish maqsadida Bitcoinni to'lov vositasi sifatida qabul qilishmayapti. Yangi pullar bu yomon so'z emas. Yangi pullar bu qog'oz ham emas. Bu taraqqiyot. Eski pullar 5 ta yopiladi. Yangi pullar 24 soat ochiq. Eski pullar o'tmishda qolib ketdi. Yangi pullar har kuni rivojlanmoqda. Eski pullar mana bu odamlar. Yangi pullar bu barcha odamlardir. Eski pullar joyingizdan suriling. Yangi pullar endilikda shaharda. Bitcoin bu yangi pullar. Mana videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing. Qandaydir fikr yoki mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang. Shunda siz yangi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Siz bilan Usfakt edi. Kelasi videoda ko'rishguncha, xayr do'stlar. Shu narsani bilib turib, 2010-yilga qaytib qolsak, milliarder bo'lib ketarmidik?